qancha xarajat ketadi o'zi? U xarajat doimiy bo'lish kerak. Misol uchun, har oy maktabga to'lov yoki bog'chaga to'lov bo'lsa, bunga qo'shasiz. Lekin agar yilda bir marta institutga, universitetga kirgan bo'lsa, kontrakt summa bo'lsa, bunga qo'shilmaydi. Ha? Yo'q, kredit summa qo'shilmaydi bunga. Faqat har oy majburiy sizning xarajatlaringiz ro'yxati, faqat. Eng zarur, usiz yashab bo'lmaydigan xarajatlar. Yozing masalan, yo'l kiraga 100 ming. Yebichariz birinchi nimadan boshlanadi? Har hafta ijmosa bozorlik qilishingiz kerak, o'sha bozorligingizdan boshlang. Bir haftada 300 ming yoki 400 ming bozor qilsangiz, 4 ga ko'paytirasiz, 1 million 600 misol uchun yebichari ketadi. Keyin nima bor? Mashinangiz bo'lsa benziniz, yashayotgan uyingiz bo'lsa kommunal to'lov, uni ham qilishingiz shart. Maktab bog'cha pullari, telefoningiz, masalan, uyidagi o'sha internet to'lovlar. Yo'q, unga kirmaydi. Yo'q, haftaga darsga kelish summa u boshqa joydan olinadi. Unga kirmaydi. Kommunal to'lovlar kiradi. Svet, gaz, issiq suv, sovuq suv, musor, kommunal, anu kommunalskiy deydi. Ularni ham qo'shasizlar. Ro'yxatini qilinglar. Hech bo'lmasa nomini yozib chiqinglar. Hozir shuni palon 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 yoniga predvarительный qanchaligini bilasizlar. Tushunarlimi hammaga? Yozing. Nimaga daftaringiz yo'qmi? Ha? Varoq beringlar. Iloji boricha darsga keldinglarmi? Maksimalni daftar uchka bilan kelinglar. Bizani ishlar hammasi amaliy. Hozir eshitib ketganingiz bilan uyingizga borgan 2% yoki 3% narsangizda qoladi. Birovga so'rasa 1% ham aytib bermaysiz. Ana odamlar aytadi-yu, bir narsani aytib bersangiz, o'zi nimaga o'zidan qo'shib aytadi boshqalarga, bilasizmi? Ko'pchiligiga bir narsa aytib bersangiz, siz keyin qatnamagan odam bularga aytsangiz, o'zingizdan qo'shib aytasiz bularga. Nimaga? Chunki esingizdan chiqqan bo'ladi-da. Kam gapirsangiz, bular qanaqadir o'zingizni g'alati tutsasiz-da, keyin o'zidan qo'shasiz, keyin istoriyalarni, yo narsani bitta gapir. Oxirgi odam bu narsani eshitsa, vabchi boshqa narsa haqida gap chiqadi. O'shaning uchun yozish kerak. Yozgan narsangizni qarab kimgadir aytishingiz mumkin. Chunki bugun sizlarga topshiriq bo'ladi. Model shotni vnedreniya qilishi yana bitta sharti. Kamida 25 ta odamga o'rgatishingiz kerak bo'ladi. O'shaning uchun yozib olib tushunmasanglar, keyin qanaqa o'rgatasizlar? Bozordan topasiz. Kelgan nimaga odam qanchalik o'zi bilgan narsani birovga o'rgatsa, tushunish darajasi oshadi. O'qituvchilik uruvinga o'tasiz, deysiz? Yaxshi. Yo, gap bu yerda biznes haqida, obrot haqida, obrotni bor odamga aytish kerak degan narsa yo'q bu yerda. Bilaman deganda keyin gap. Mayli, bilaman demaganiga gapiring, bo'ldi. Sizni eshitadigan sizni o'zingizni yaqinlaringiz. Ular maqsad ular bilishi, ular o'rganish emas. Siz aytasizda, mabetda o'tir, menga quloq bo'lgin deysiz, bo'ldi. Mashina men aytaman, buni u bu narsalar, sen eshitib tur, faqat bo'ldi deysiz. Bu oladimi, olmaydimi, qiladimi, farqi yo'q. Bolangizni, xo'jayiningizni o'tir mabetda, men gapiraman, sen eshitasan degan 25 ta quloq topasiz, bo'ldi. Urib-urib turib turasizda. Mayli uxlaversin, siz gapiravering. Kech o'chishda eshitaman. Har oy pastayan qiladigan xarajatlaringiz ro'yxati. Azgina bir 10% 15% prochi qo'shasiz. Kutilmagan xarajatlar, dori-darmon chiqib qoladi, tug'ilgan kun bo'ladi, o'shani qo'shasizlar. Ya'ni obshisiga, ya'ni 10-15% prochi. Ha? Yetmadimi? Aytdimi, yetadimi desam, ha, yetadi dedingiz.